Bir bo'zak so'radi, bir bo'zak so'radi. 100 so'mdan qaramayman, beraman 100 so'm 200 so'm qarab, lekin bo'lmaydi. 100 so'm o't bilaman shu. Mana qarang, 100 so'm o't berdim. Aytdim-ku, 85 ga bermayman. Men sen uchun aytdim lekin. Lekin bermayman. Ana Moskva salom. Yo, assalomu alaykum do'stон aziz. Xush omadед ба канали мо Мега Бозор. Шумо қатъиман ҳастам Муҳаммад Раҳим. Бародарон азиз, имрӯз 13 март, рӯзи шанбе, қарор дорем дар шаҳри Турсунзода, молбозор Қирилик, шанбе бозор. Имрӯз барои шумо навор кардем говҳои гусаладор, буқаҳои калону майда, гуноҷунҳои ёш. Дӯстон азиз, видеоро то охир тамошо кунед. Видео ба шумо маъқул бошад, барои пешравии канали мо якта лайк монед. Дар канал меҳмон ҳастед, марҳамат обуна шавед. Фикри саволҳо бошад, дар комментария сабт кунед. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 153 сомонӣ. Бародарон азиз, видеоро ба ҳузур ёнбош як чашка кофе қатъ тамошо кунед. Мо шумо якҷоя рафтем. Мега Бозор. Лучший обзор. Ана бародарон азиз, бо якта гуноҷини нақс. Ана 9000 сомон мегӯяд. Бозор 8300 сомон аст, савдо дорад. 8300 ин аст, савдо доранд. 9000 нархаш. Ana Moskva salom. Bu. Ana 4000 ekan, 4000 so'm ekan. Nechi qildi bozor? Ha? Ana 3300 bozor narxi aka. 33 bozor narx qilibdi. Ana eshoni Vahobni moli. G'unojincha. Ana do'stон aziz, buqacha siyola savdo shudasi 7000 somon. 7000 somon xarid aka. Xay narxniki. Shorbaz singillar, singillar jonimi bu? 55 so'm. Ana barodaron aziz, du buqa savdo shudagi. Ana insha 10300 so'm. 10300 xarid aka, insha 9600. Arzish buqa ina asfaltcha. 9000. Ана бародарон азиз, бо якта буқаи нақс 8000 сомон. Бозор 7050 сом нарх карда. Сиёла. Ана бародарон азиз, бо якта буқача ёш 6000 сомон. Бозор 5200 нарх карда. Бо дута буқаи нақс 7-dan dediniz ha? Nechidan dediniz? Ana 6500 somoni. Duta. Har dusha? Ana har dusha yakcha 12000 somon bozor narx karda aka. 6500 mega bozor har dusha yakcha 12000 somon narx karda aka. Ana do'stон aziz, 6000 somon bozor 5300 narx karda aka. Buqay narx siyola. Bozor ha? Ana bu yakta buqacha 5350 so'm bozor narx karda aka. Narxi 6000 so'm. Ana barodaron aziz, buqacha siyoh 5500 bozor 4800 so'm narx karda aka. 55 mega bozor 48 karda aka. Ana do'stон aziz, bu yakta buqacha yosh siyoh 5.5 4800 bozor narx karda aka. 55 mega 48 karda aka bozor. Ana barodarон aziz. Nechi dedingiz? Ana 4500 so'm. Bozor 42 xil lan. Ana ana 4300 bozor narx kardi aka. 4.5 mega 43 bozor narx kardi aka. Buqacha. Ha? Ikkalasi bir joyda. Ana barodarон aziz, duta buqacha inas 5000 somoni mega bozor har dusha yakchaya 8500 narx kardi. Har dusha yakchaya 8500 so'm bozor narx kardi aka. Narxi 5000 somoni. Har dush buqa. Bu yakta buqacha soz 5500 so'm bozor 47 kardi aka. 5547 bozor narxiga. Ana do'stlar aziz, bu duta buqa, ana kabudash 5000 somon, ana siyosi 4000 somon mega. Nechi xil bozor bilan? Bunisini 42 xil, bunisini 35. Ana 3500 siyosa narx kardaga, ana insha 42 kardaga bozor. Ana barodarlar aziz, buqacha yosh 4.5 mega 3800 bozor narx kardaga. Bulisi. Ana inas 4000 so'm. 4 bozor narx kardaga, narxi 4.5. Tak, bozor 4000 qilishgan, narxi 4.5 ming so'm. Buqacha. Ana barodarlar aziz, 2850 bozor narx kardaga, narxi 3000 so'm. G'inojincha. Ana barodarlar aziz, 5000 so'm, 4100 so'm bozor narx kardaga. Tak, g'inojincha moda siyola. Ana do'stlar aziz, boyaqda g'inojincha 5000 so'm. Bozor 4300 narx kardaga. 4300 bozor narx kardaga, 5 mega narxi. Nechi xilli bozor? Ana do'stlar aziz, boyaqda g'inojincha yosh mayda 3000. 2700 bozor narx kardaga. 3 mega bozor narx kardaga. Beligalov. Beligalov davja. Ana boyaqda g'inojincha mayda 4 mega 3000 bozor narx kardaga. 3 bozor narx kardaga, narxi 4000 so'm. Ana do'stlar aziz, boyaqda g'inojincha 4500 mega. Ana bozor 3700 so'm bozor narx kardaga. 4.5 mega 37 bozor narx kardaga. Ana barodarlar aziz, boyaqda g'inojincha 4.5 bozor 4000 so'm narx kardaga. 4 mega bozor 4 kardaga, narxi 4.5. Ana barodarlar aziz, gov qisir 6000 so'm, bozor 5000 so'm narx kardaga. 6 mega bozor 5 kardaga, qisir nekin barodarlar. Ana barodarlar aziz, gov gusalador. Ana 9000 so'm mega. Bozor 7000 so'm narx kardaga mega. Ana gusalash baqacha. Ana 5-6 ta shir dora mega. Chorumzoy mega. 72 bozor narx kardaga. Ana barodarlar aziz, boyaqda gov gusalador 8000 so'm, bozor 7000 so'm kardaga. Ana gusalash baqacha. Suti qancha buni? Ha, barodarlar aziz, Chorumzoy 5 ta shir dora mega. Gusalash baqacha. Ana barodarlar aziz, gov gusalador 10000 so'm. Ana bozor 7200 so'm narx kardaga. Ana 6 ta 7 ta shir dora mega. Ana gusalash moda. Ana seyimzoy mega. Ne barodarlar, gusalash buqacha seyimzoy. bor, reklama qilaverasiz. Bozor nechi qildi? Bozor 49, 48 qilyapti. Ana barodaron aziz 5500 so'm. Bozor 48, 49 narx kardagi mega. G'inojin. Nimaga bor? Kalosi. Ana barodaron aziz oyakda g'inojin. Tak. 5000 so'm. Bozor 42 narx kardagi. Qashqa. Ana inşa 4000 сомон мега, бозор 36 кардага. 3600 бозор нарх кардага. Ana бо якта гуноҷини нағз калгол 7000 сомон. 5900 бозор нарх кардага. 7 мега 52 бозор нарх кардага. Бародарон азиз бо якта гуноҷинчаи соз сиёҳ 6500 мега. Ана бозор 5400 сум нарх кардаги мега. Лекин нағз аст сиёҳ. Хирикки. Ана бо якта гуноҷинчаи сиёҳ 5500 бозор 4200 нарх кардаги мега. 52 нархи. Бозор 42 кардаги. Ана бародарон азиз бо якта гуноҷинчаи соз 6 мега. Бозор 5300 нарх кардаги. Нархи 6000 сомон, 5300 бозор нарх кардаги. Ана бародарон азиз гуноҷинчаи ёш 6000 сомон. Бозор 5200 сум нарх кардаги. Додагини 6 мега, бозор 52 кардаги.